Hammaga assalomu alaykum, obunachilar. Sizlarga bitta yangiligim bor. Shunaqangi bitta zo'r мир bor. Ochsalaring, hatto nima edi? End portal. Nima edi? Ulug' portal hamsa Ender Dragon oldiga boradigan portal ham mana shu yerda. Qishloq ham bor. Umuman sharoiti ham zo'r. Мир bor. Create newni ezamiz va create new world. Obunachilar, endi qaranglar. Adventure kiramiz. Adventure va show coordinates и bonus chest, starting mapni yoqib qo'yamiz va bu nima edi? Xullas, Templesga kiramiz. Temples bu мир lar degani, har xil nimalar degani. Xohlagan Temples tanlaymiz. Men o'shanda mononi tanladim, mana Survival Island. Mana shuni tanlanglar. Koordinatasi mana shu. Tersalaring o'zi mana shu nima edi, koordinatada chiqaveradi. Mana shu orolda paydo bo'lib qolasizlar. Endi bu narsalar to'g'irlab qo'yay. Obunachilar, hozir LST, keep inventar и cheats bo'ldi. Mana ko'rasizlar, shunaqangi zo'r survival qilgan. Hatto kutubxonalardan shunaqangi zo'r kitoblar chiqargan. Men ko'rdim, hayron qoldim. Voy, мир ni yaralishi ham qiyin. Pauza qilib turaman. Bo'ldi, mana мир imiz ham yaraldi. Xuddi o'sha joyda spawn bo'laman yana. Doimgidek joy. Spawnim mana shu. Mana shu narsalarni olib olay. Mana va sandiq sindirib ichidan narsalarni o'zi oldim. Ana. Mollar tepaga, tepaga, tepaga. Kreativga o'tib olaman endi. Game mode kreativ. Mana ko'ringlar. Aytdim sizlarga, mana portal ham bor dedim. Ulug' portal mana. Va qishloq ham bor. Ikkita temirchini uyi bor. Ikkita. U hammasi bittasini ichida diamond ham bor, olmos. Mana mashinisida olmos chiqadi, ikkita olmos. Ishton, qilich, mana. Aytganimdek. Hop, ko'chat bor ekan. Va bu qilich, ishton. Ishtonni kiyimga qo'yaveramiz. O'zbekchasiga aytaveramiz. Ishton deymiz biz. Shurtik demasmiz ya'ni. O mana patinka chiqadi, olmos chiqadi va bu va ikki martalab buni ezamiz va tayyor. Endi spektatorga o'tamiz. Game mode. Spektator. O'tdik. Mana ko'ringlar, yer tagiga tushamiz. Ayni mashina tagida o'tda ham zo'r nima bor ekan. Mana. Mana. Ko'rdinglarmi nimaligini bildinglar o'zi ko'rish bilan. Ikkita kutubxona bor. Ikkita kutubxona bor bu yoqda va naryoqda ham bor. Hop, qani bitta, ikkita bor. Keyinchalik nima qilaman? Mana o'sha nima? Ender Dragonning oldiga boradigan portal. U ishda ko'zi bor ekan. Zo'r. Bitta va ikkita kutubxona bor. Kutubxona ham dahshat narsalar bor. Sehrlangan kitob ham haqiqiy zo'rda. Hozir ko'rsataman. Game mode. Kreativ. Men orqamda desam yo'q. Qani uni kitob bor. Mana sandiq, sandiq ichida bu yerda kitob va bu yerda bitta sandiq bor. Bu yerni ichida sehrni ko'ringlar. Endi bunisini. Bu uyushtirilmagan, ko'rdinglar o'zlaring. Hozirgina yaratdim mana. Umuman qaranglar. O'zim ham hayron qoldim. Hamma kartani qo'limga olay. Bitta joy bo'lsin. Endi yana spektatorga o'tib, narigi kutubxonaga boramiz. Game mod spektator. Opana, ana. Qarayman. To'g'ri yuraman. Uy, yopparasoti, buni bilmadim. Ye. Ye, bile. Shunaqa ham omadli karta bo'ladimi? Sinab ko'ringlar albatta. Mayda bo'ladi bu. Mana o'zlaring ko'rib turibsizlar, mana o'zim qildim. Voy, blin, hayron qoldim. Uni ko'rmadim, mana shu nima edi? Ender Dragonning portali bilan nima ulug' portali ko'rdim. Boshqa nimani ko'rmadim. Hayron qoldim o'zim ham. Kreativ sindiraman va ichida вообще zo'r kitoblar bilan. Mana Knubak. Mu qaranglar. Sehrini qaranglar. Power, Fortune, Unbreaking, Feather, Falcon, Quick Challenge. Voy, вообще zo'r kitob ekan. Ha, bu oddiy map. Shunaqa ham zo'r nima bo'ladimi deyman o'zim. Birinchi marta nima qildim. Bu yangi qo'shilibdi. Fire Protection. Bu bor ekan. Bo'pti obunachilar, videom shundan iboratdi. Hammaga mana.